Alaykum, aziz do'stlar. Hop, Jizzaxdan keldinglar, aka. Jizzax Jizzax. viloyat, Arnasoy tumanidan. Jizzax viloyatidan akalar kelishdi mana. 130 ot kuchi traktoriga omoch olishdi. To'rt korpusli. To'rt korpuslik. Necha pulga oldinglar? 3500, 3500 dollar. 3500 ga berdik. Kerak bo'lsa, telefon nomerlar yozib qo'yamiz, aloqaga chiqa olasizlar. Aka, sizga katta rahmat. Sog' bo'lasiz, sizlarga ham Bo'ldi, katta aka. rahmat. Mayli, Bo'lmasa, aka. yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Bo'pti, yaxshi kunlar ishlatinglar. Xudo xohlasa, aka, garantiya 6 oyga berdi. Ha, shunday. Agar sinib netib boshqa qilsa, bekorga chiqarishib yuboradi o'zlari, Shunday, aytasizlar. Bo'ldi, akalar. Xo'p, yaxshi boringlar. Va amitan ham bera olmadik, aka. Bitta dam olib ketsanglar bo'ladi o'tirib. Bo'ldi, aka, xudo xohlasa. Bo'pti. Akalarimiz mana ketdi, Jizzaxga chiqib ketishdi. Bizni boshlig'imiz, xitoylik boshlig'imiz. Aloqaga chiqa olasizlar, xudo xohlasa, sizlarga ham yo'lida qilib, nima kerak bo'lsa, omochlar, traktorlarni olib kelib beramiz. Hammaga omad. Bizni kuzatishda davom etinglar.